Mana bu qushga ko'zim tushdi, gapiradigan qushmi deyman? Ha, bu asosiy erkatoy qushimiz bu. Gapiradi bu. Ha. Tishlamaydimi? Yo'q, qo'lga o'rgatilgan bu. Ismi nima? Grisha. Nechi pul turadi mana shunaqa gapiradigan to'ti? Hozir bu 3,5 ming dollar atrofida bu. 3,5 ming dollar. O. Narxini eshitib qoldi. Voy voy voy. Do'stlar, eng qimmat попугай mi bu Mo'minjoniki? Ha, eng qimmati shu yerda. Eng qimmat попугай ni ko'rsataman. Nechi pul bu, to'xtang, narxini aytaylik. Narxi hop 5 mingdan 10 ming dollargacha jupi. 5 mingdan 10. Ochingchi, oching. Voy. O'stirganmisiz bularni? Ha, bular o'zi uyimizda уже 8 yildan beri o'zi yashaydi. Ha, bola tug'ganmi? Ha, bola tuqqan, ochgan. Sotgansiz o'zi? Har xil bor, ha. Hozir buni bolalari sotuvdagi narxi уже tuxumdan chiqishi bilan 1000 dollar, 1,5 ming dollargacha sotiladi. Bu yog'i mana arra qushlar ekan, to'rtta kletkada para-para. Ha, hammasi para-para. Endi hozir sovuq tushib qoldi, shunga tashqi eshigini yopib qo'yganmiz. To'rtta para yiliga 5 ta tuxumdan bersam, 20 ta tuxum уже sanab olinglar mana. Примерно.